Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar. Bugungi video darsimiz musiqa ta'limida art management asoslari fanidan 4-chi video dars mashg'ulotimizni olib boramiz. Mavzumiz show biznesda management va uning funksiyalari deb nomlanadi. Rejalarimiz quyidagilardan iborat. Birinchi rejamiz managementning umumiy g'oyasi. Ikkinchisi menejerlarning ishi. Andre Fayl, Max Weber, Peter Drucker, Philip Kotler ve ularning turli darajadagi menejerlik ishi haqidagi qarashlari haqida o'rganamiz va boshqaruv funksiyalari, shu bilan birga menejmentning tashkiliy funksiyalari haqida gaplashib, o'rganib, ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Menejmentning umumiy g'oyasi haqida gaplashamiz. Menejment nima ekanligi haqida umumiy tasavvurga ega bo'lish uchun quyidagi savollarga javob berishimiz lozim. Birinchisi, menejment bu nima? Ikkinchisi, menejment san'atmi yoki fanmi? Menejment insonga genetik ravishda singdirilgan instinktmi yoki u o'rgatilishi mumkin bo'lgan ko'nikma va amaliy ko'nikmalar to'plamimi degan bir qator fazilatlarni sanab o'tganmiz va bu fazilatlar bular menejerlarga xos bo'lgan fazilatlar hisoblanadi. Odamlarda ularni yaxshilaydigan, odamlarni ilhomlantiradigan va yetaklaydigan yetuk odamlarni uyg'otish qobiliyati ham deyish mumkin. Odamlarga yo'l-yo'riq yoki buyruq berish uchun ta'sir va yaxshi ishonch bildira oladigan shaxs ham menejer hisoblanadi. Siz bajarayotgan ishni takomillashtirishda vakolatli bilim hisoblanadi. Ijodkorlik har doim yaxshi g'oyalar ko'riladi. Shuningdek, yuqorida sanab o'tilganlarga qaraganda boshqa muhim fazilatlar ham talaygina. Bu mustaqil qaror qabul qilish qobiliyati, samaradorlik, shoshilinch vazifani bajarish, hamma narsada aniqlik, shu jumladan ish stolida ham va boshqalarda ham aniqlik talab qiluvchi kasb hisoblanadi. Do'stlik va do'stona munosabatlar bo'lishi lozim ularda. Odamlar bilan muloqot qilish qobiliyati bo'lishi lozim. Mantiqni yaxshi bilish lozim. Ratsionallik va tahlil qilish qobiliyatiga ega bo'lgan kishilar aynan menejerlar hisoblanadi. Boshqalarni vazifalarni bajarish zarurligiga ishontirish qobiliyati bo'lishi kerak ularda. Ro'yxat davom ettirish mumkin, juda ham ko'p fazilatlarni sanab o'tishimiz mumkin. Fazilatlarga ega bo'lish bilan bir qatorda o'zini ishini ustasi, mutaxassis bo'lishi lozim. Yaxshi menejerning boshqa xislatlari bilan siz o'zini qobiliyatiga ega bo'lish kerak. Ya'ni shu fazilatlar bilan inson tug'ilishi kerak desak ham adashmagan bo'lamiz. Menejerlarning ishi haqida gaplashadigan bo'lsak, bu haqda büyük olimlarimizdan Andre Fayol, Max Weber, Peter Drucker, Philip Kotler va ularning turli darajadagi menejer ishlari haqidagi qarashlariga to'xtalib o'tamiz. Bizning jamiyatimiz har xil turdagi tashkilotlardan iborat hisoblanadi, siz bilasiz. Tashkilotlar, kompaniyalar, davlat idoralari, assotsiatsiyalar, kasalxonalar, maktablar, kutubxonalar va boshqalar sifatida bu kompaniyalarni aytib o'tishimiz mumkin. Ular bizning mavjudligimiz uchun zarurdir. Ular bizga hayotimizning standarti va sifatini yaratishga yordam beradi. Ushbu tashkilotlarning barchasida menejerlar ishini bajaradigan odamlar bor. Garchi ular menejer nomi bilan lavozimni egallamasa ham, ular bevosita menejer hisoblanadi. Universitet prorektori, talabalar kengashi raisi yoki bosh kutubxonachi barchasi menejerlardir. Biz hozir faoliyat yuritayotgan aynan tutorlik vazifasi ham biz menejerlik faoliyati deb aytishimiz mumkin. Menejerlar o'zlarining maqsadlariga erishish uchun o'zlarining tashkilotlari resurslardan iqtisodiy nuqtai nazardan foydalanish majburiyatiga egalar. Barcha menejerlar uchun ma'lum harakatlar ma'lum borki, ular menejerning asosiy vazifasini aniqlash mumkinligini biznes va menejment sohasidagi ba'zi dunyoga mashhur mutaxassisning boshqaruv qarashlari bilan tanishishni
taklif etamiz ve ularni ko'rib chiqamiz. 1918-yilda Fransuz tadbirkori Fayol Leandre menejer roliga klassik ta'rif beradi. Uning so'zlariga ko'ra, menejer boshqaruv, bashorat qilish va rejalashtirish, tashkil etish, buyruq berish yoki buyruq berish, muvofiqlashtirish va nazorat qilishni anglatadigan bir soha deb ta'rif beradi. Ushbu ta'rif bugungi kunda ko'pchilik uchun ma'qul, to'g'ri. Uning ta'rifiga kiritilgan ba'zi o'zgarishlarni hisobga olgan holda buyruq berish va buyruq berish emas, balki odamlarni rag'batlantirish yoki yo'naltirish, boshqa ishchilar uchun yetakchi bo'lish degan ma'nolarni ham kiritib, bu ta'rifni to'ldirishimiz mumkin. Fayol Yordam Fayol Anri, ya'ni 1845-1925-yillarda Fransiyada yashab o'tgan, bu klassik boshqaruv nazariyasining asoschilaridan biri hisoblanadi. Samarali boshqarishning taniqli tamoyillarini ishlab chiqqan, boshqarish uchun bashorat qilish va rejalashtirish, tashkillashtirish, buyruq berish kabi yuqorida sanab o'tgan fikrlarni ta'rif sifatida keltirgan. Klassik tashkiliy nazariyasining paydo bo'lishi, shuningdek, Fayol va Weber ismlar bilan bog'liqligini ko'rib chiqishimiz mumkin. Klassik tashkiliy nazariya bu tashkilot nazariyasidagi yo'nalish, unga ko'ra kompaniya iyerarxiya, buyruqlar birligi va mehnatning funksional taqsimotiga asoslangan aniq tuzilishga ega bo'lish kerak degan qarashlarni ilgari suradi. Weber, Max bular 1864-1920-yillarda yashab o'tgan, bular nemis sotsiologlari hisoblanadi. Bular tushunish sotsiologiyasi asoschisi hisoblanadi. Tashkilotchilik va byurokratiya nazariyasining birinchi tadqiqotchilaridan hisoblanadi bular. Uning nomi klassik tashkiliy nazariya bilan bog'liqligi uchun ushbu sotsiologlarni ham aytib o'tishimiz joiz. Bundan tashqari ko'pgina kompaniyalarda menejerlarning faoliyati, menejerlar ishlaydigan darajasi bilan o'lchanadi. Kompaniyaning menejeri va direktorlarini o'z ichiga olgan top management uzoq muddatli rejalashtirish bilan ko'proq shug'ullanadigan bir qator soha vakillarini ham uchratishimiz mumkin. Yuqori rahbariyatning majburiyatlari qarorlarni qabul qilish siyosati va tashkilotning tashqi dunyo bilan aloqalarini o'z ichiga olgan holda faoliyat yuritadi. Top menejerlar kompaniyaning kelajagiga, kompaniya qanday ishlab chiqarish yo'nalishlarini rivojlantirishga yo'naltirilgan qarorlar qabul qilishi ham mumkin. Ular raqobat bilan qanday bog'liqligini, kompaniyalar va hokazolar bundan keyin ham rivojlanish kerakligini hal qilishlari kerak bo'ladi. Boshqa tomondan o'rta darajadagi menejerlar va nazoratchilar, ya'ni kuzatuvchilar odatda tashkilotning samarali va muammosiz ishlashiga yordam beradigan har kuni qarorlar qabul qilish kerak bo'ladi. Ular ish bosimiga javob berishlari kerak. Masalan, norozi mijoz bilan muzokaralar olib borish kerak. Ya'ni ular yetkazib beruvchilarni qidirib topishlari, shoshilinch buyurtmalarga duch kelishlari yoki texnik muammolar bilan shug'ullanishlari lozim bo'ladi. Ushbu darajadagi menejerlar muloqot qilish, muvofiqlashtirish va kompaniyaning kundalik faoliyati bilan bog'liq qarorlarni qabul qilishga ko'p vaqt sarflashadi. Amerikalik yozuvchi professor va biznes maslahatchisi janob Peter Drucker tomonidan taqdim etilgan menejerlar ishiga zamonaviy nuqtai nazar qiziq. Uning nazariyasiga ko'ra, menejerlar 5 asosiy faoliyatni amalga oshiradilar. Ular qanday bo'lish kerakligi va tashkilot ularga qanday erishish mumkinligi to'g'risida qaror qabul qilish bilan bog'liq bo'ladi. Ular tahliliy ko'nikmalarga ega bo'lish kerak. Birinchidan, menejerlar resurslardan qanday qilib to'g'ri foydalanish to'g'risida qaror qabul qilish kerak. Ularning 3-chi vazifasi motivatsiya va samarali o'zaro ta'sirlar ko'rsatish kerak. 4-chi vazifasi faoliyat, ya'ni monitoring olib borish kerak. 5-chi vazifasi odamlarni, shu jumladan o'zlarini rivojlantirishdan iboratligini sanab o'tgan. Bu yerda bir qator ma'lumotlarni keltirganmiz. Philip Kotlerning haqiqiy kompaniyalarda tashkilot rahbarlari qanday bo'lish kerakligini, ular qanaqa fazilatlarga ega bo'lish kerakligini keltirib o'tganmiz. Men taqdimotni sizlarga yana Hemis tizimi orqali joylab qo'yaman.
Telegram gruplarımızga tashlayman. Siz bu bilan yana ham tanish borishingiz mumkin. Bu yerda juda ham menejerlik sohasi bilan bog'liq qiziqarli ma'lumotlar kiritib o'tganmiz. Bu yerda boshqaruv funksiyasi haqida, boshqaruvni rejalashtirish, menejmentning tashkiliy funksiyalari, ular qanaqa funksiyalarni bajarishi lozim, bu yerda motivatsiyaga urg'u berganmiz. Motivatsiya qanaqa, u motivatsiya nima o'zi, qanaqa faoliyatlardan iborat kabi bir qator tushunchalarni keltirib o'tganmiz va siz ushbu video darsini tomosha qilib o'zlashtirganingizdan keyin quyidagi savollarga javob berishingiz lozim bo'ladi. Bu yerda menejmentning umumiy g'oyasi nima? Menejerning ishi bu yerda o'sha faylasuflarning yoki sotsiolog menejerlarning turli darajadagi qarashlarni gapirib berishingiz lozim. Boshqaruv funksiyasini menejmentning asosiy boshqaruv funksiyalarining birinchisi qaysi deganmiz. Bu yerda top menejment rejalashtirish va strategiya nima, menejmentning tashkiliy funksiyasi nima, motivatsiya nima, menejment bu nima, menejment san'atmi yoki fanmi kabi bir qator savollarga javob berasiz. Yana quyidagi keltirib o'tgan ma'lumotlarni o'rganib bilimingizni oshirasiz, ya'ni o'sha art management sohasi bo'yicha. E'tiboringiz uchun rahmat.